Razambek Jamalov, Aytjan Xalmaqanov, G'ulom Abdullayev, Umidjon Jalolov, Layloxon Sobirova va boshqa bir qator o'zbek kurash yulduzlari bir kunda dunyoning eng nufuzli kurash ligasida ishtirok etadi. Toshkent Humo Arena navbatdagi yirik musobaqaga mezbonlik qiladi. Jahonning nufuzli kurash ligalaridan biri PWL o'zining 11-raqamli turnirini o'tkazmoqda. Musobaqada o'zbekistonlik kurashchilardan tashqari jahonning eng nomdor sport ustalari ishtirok etadi. Jumladan Zaurbek Sidakov, Zaur Uguyev, Luis Orta Sanchez, Naoki Osaka va Yuka Kagami kabi Olimpiada chempionlari Toshkentda mazkur turnirda o'z imkoniyatini sinovdan o'tkazadi. Muxlislarni prelim kartning qiziqarli bahslari va main kartning olovli to'qnashuvlari kutmoqda. Main kartda o'zbekistonlik jahon chempioni Aytjan Xalmaqanov Olimpiada chempioni Luis Orta Sanchez bilan bahs olib borsa, markaziy bellashuvda o'zbekistonlik Olimpiada chempioni Razambek Jamalov belgiyalik Ibragim Veliyev bilan to'qnashadi. 27-mart soat 18:00 da boshlanadigan bahslarni bevosita Humo Arenaga kelib tomosha qilishingizni tavsiya qilamiz. Chiptalarni iTicket.uz saytidan xarid qilishingiz mumkin. Olovli bahslarda ko'rishguncha